Assalomu alaykum aziz obunachilar, kanalimiz kuzatuvchilari. Bugun biz sizlar bilan birgalikda, xudo xolisa, garindori achchiq qaramtirlarni, ya'ni chili qaramtirlarni pomidorni sokida marinovka qilib tuzlab olamiz. Qishga juda ham yaxshi, mazali bo'ladi, xudo xolisa. Bizga kerak bo'ladigan masalliqlarimiz, chesnogimiz kerak bo'ladi. 1-2 bosh chesnog archilib oldik, maydaroq ekan, ko'proq bo'ldi. Petrushka kerak bo'ladi, bir bog' va quritilgan ukrop zontiklari bilan birgalikda. Buni ham keragini ishlatamiz. Buni hozir keragicha chiqarib, shu butunlay qilamiz. Mana dumlarni olmaymiz, tey tomonini olmaymiz. Shu bo'yicha marinovka qilamiz. Bunga hozir birinchi bo'lib turib biz ishimizni bismillohir rohmanir rohim deb boshlab olamiz. Mana shu holida qaynab turgan suvimizni quyamiz va o'z holicha sovuguncha qadar qoladi. Ungacha boshqa ishimizni qilib turamiz. Dumlarni olmaganimiz ham xuddi shu bu ichida mana gazlari chiqib, yumshoq bo'lib, sal bankaga joylashishga juda ham udobni bo'lib, yaxshi bo'lib qoladi. Shuning uchun qaynagan suv quyamiz hozir. Suvimiz qaynab turibdi. Bismillohir rohmanir rohim deb asta-sekinlik bilan qaynagan suv quyamiz. Bu yumshab juda ham bankaga yaxshi joylanadi ham ichidagi gazlari ham chiqib juda ham qulay bo'ladi. Suvimiz qaynab turgan bo'lishi kerak. To'lgunga qadar quyamiz. Endi buni ustiga qopqog'ini yopib qo'yamiz. Buni yuziga qopqog'ini yopib qo'yamiz. Tez soviydi, 15-20 minutda sovib oladi. Men pomidorni hozir ko'rsatmadim. Pomidorimiz 3 kilo pomidorni cho'perdan chiqarib, buni hamma biladi. Setkadan o'tkazib, sokini qaynatishga qo'yib qo'ydim. Hozir qaynatganini ko'rsataman. Sokimizni qaynatib, yetiltirib olishimiz kerak. Sokimizni ichiga 2-3 dona chesnok, shu qurigan ukrop nimalar solib qo'ydik, qaynab turadi. Buni hamma bilgan uchun vaqt ketmasin deb cho'perdan chiqarganlarimni ko'rsatmadim. Ishimizni davom etamiz. 20-25 minut turdi. Suvda, issiq suvda. Endi buni suvlarini to'kib tashlab ajratib olamizda. Bankalarimizni stilizat qilib tayyor qilib oldik. Bankalarimizga sop. Ishimizni davom ettiramiz. Bu suvni to'kib tashlaymiz hozir. Qaramtirlarimizni suvini to'kib oldik. Qarang, mana yumshoq, yaxshi bo'lib qoladi. Ozgina issiq suvda tursa. Buni endi qurigan ukropimiz, zontikchalarimizni yaxshilab yuvib olganmiz. Buni endi bankalarga joylash uchun kichkina-kichkina bo'lakchalarga yana bo'lib olamiz. Mana shu tarzda. Bankalarimizga solib chiqamiz. Bismillohir rohmanir rohim deb bankaga solamiz va teyiga chesnok ham solamiz. Chesnok ko'p bo'lsa, chesnokni o'zi ham yeyishli bo'ladi. Bankalarimizni strezavat qilib tayyor qilib oldik. Shu band qosqonda. Endi buni qulay joylashish uchun anaqasiga terib chiqamiz. Parapart ish qilmas. Mana shu holatda terib chiqamiz. Bunga teyiga ozgina zelin ham savoramiz petrushkamizdan. Juda ham yaxshi joylashadi shunda. Qaynagan suvga yumshatmay turib shunday solsangiz, mana shu solinayotgan paytda ham sinib ketib, achchig'i chiqib, yaxshi joylashmay qoladi. Shuning uchun qaynagan suvga ozgina 15-20 minut o'tib qo'ysangiz, yaxshi joylashadi. Ham ichidagi gazlari ham chiqib ketadi. Hammasini birin-ketinlikda joylab olamiz. Orasiga yana chesnogimizni solamiz. Chesnogi ko'p bo'lsa, aytib o'tganimdek, yana yeyishli ham bo'ladi. Chesnokni o'zi ham yesa yaxshi.
Petrushkamizni solamiz orasiga. Va quritilgan ukropimizdan yana sovuramiz. Buni mazasi juda ham o'zgacha bo'ladi. Hammasini shu tarzda to'ldirib olamiz. Bunga hozir lavr yaprog'i ham solamiz. Sokni ichiga ham sokimiz qaynab turibdi, sokni ichiga ham solib qo'ydim narsalarni. Mazasi hammasi o'pishib mazasi chiqib turishligi uchun. Hozir bunga quyamiz. Hammasi yaxshi joylashadi mana shu qaynagan suvga o'tib qo'yganimiz uchun. Sinib ham ketmaydi. Va yana chesnok. Ko'kat. Ozgina ozgina yengil bossak ko'p joylashadi. Bir litrlik bonkamizga 2-3 dona katta kichigiga qarab lavrorisimizni ham sovib olamiz. Va to'ldirishda davom etamiz. Hammasini ozgina ozgina yengil bosib-bosib sosak ko'p ketadi. Orasiga yana 2-3 dona, 2-3 dona chesnok. Mayda katta kichigiga qarab chesnok qo'yamiz. Ko'katimizdan ham albatta. Garmdorlarimizni bonkalarga joylashtirib oldik. Men 3 ta 1 litrlik bonkaga joyladim. 3 ta 1 litrlikda chiqdi. Endi bularga Bismillahirrohmanirrohim deb shakarimizni solamiz. Shakarni mana shunaqa choy qoshiqda 1 litrlik bonkaga 2 ta to'lla to'lla mana shu ko'rib turganingiz kabi 2 ta to'lla to'lla shakar solamiz. Har bitta bonkaga 2 ta to'lla to'lla achchiq qalampir achchiq bo'lgan bilan shakarni yaxshi ko'radi, yaxshi chiqishadi. 2 ta to'lla to'lla bundan solamiz. Tuzimizni solamiz. Tuzni bir osh qoshiqda to'lla solamiz. Men sokka ham soldim, shuning uchun uncha to'ldirmadim. Qaynab turgan sokimiz qaynab turibdi. Mana mana shunday o'rtacha qoshiqda bir qoshiqdan solaman. Sokka ham chunki ozgina solganman. Buni ham hisobini olamiz. O'zi sho'rib ketsa unaqa ziyoni yo'q buni. Hali garmdorlar ichib oladi bankada turgan holida. Va uksuzimizni solamiz. Va sokimiz chiroyli bo'lib qaynayapti. Sokimizni qaynatib yetiltirib olishimiz kerak. Yarim soatdan oshiq qaynadi bu. Ichiga mana quritilgan ukropni qoyalarni solib qo'yganman, cho'plarni, chesnok tashib qo'yganman 1-2 ta. Endi buni Bismillahirrohmanirrohim deb bonkalarimizga quyib olamiz. Sokimiz quyuq bo'lib qaynadi. Ozgina qoshiq yordamida tepasini qilamiz, havolari chiqadi. To'lgunga qadar qaynab turgan sokimizdan quyaveramiz. Hamma bankalarimizga soklarimizni quyib oldik. Endi shunchaki yopamiz. Qattiq qilmasdan shunchaki yopamiz. Bu hozir to'lla turibdi. Parit qilganimizdan keyin mana teglariga polni tushadi-da hali. Sokimiz ham bor hali. Parit qilib bo'lganimizdan keyin yopishdan oldin yana ham og'zi xuddi shu qatori to'lla qilib sokini yana quyamiz. Chunki bari kamayadi bu hali. Shunchaki yopib buni endi antiqosqonga parit qilish uchun qo'yamiz. 20 minutga qaynagan suv, suvimiz qaynab turibdi, bonka stilizovat bo'lgan. Garmdorlarimiz ham qaynagan suvga qo'yganmiz. Kirishga bonka ham stilizovat bo'lgan. Bonkani ham mana shu antiqosqonda stirlatib oldik. Endi buni ham qo'yamiz bismillahirrohmanirrohim deb.
20 minut qaynatib olamiz. Mana shu tarzda endi 20 minut qaynatib olamiz, ustiga qopqog'ini yopib. Mana 20 minut yaxshilab qaynatib oldik. Bankalarimizni endi olib, qopqog'ini yaxshilab burab yopib olamiz. Mana endi kamayganlariga sokimizdan yana quyib chiqamiz. To'liq bitta choy qoshiqda to'la hammasiga 70% uksiz ham solib chiqamiz. Mana choy qoshiqda bittadan to'la 70% uksiz solamiz. Uchta bankamizga ham. Va qopqoqlarini yopib chiqamiz yaxshilab. Orqaga bitta aylantiramiz. Va oldiga. Issiq. Yaxshilab burib, mahkamlab olamiz. Hammasini. Mana bankalarimizni yaxshilab yopib oldik. Albatta shu retsept asosida tayyorlab ko'ringlar. Ketkazgan vaqtingizga rozi bo'linglar. Juda ham yeyishli, juda ham yaxshi bo'ladi bu. Chesnoklari ham, hammasi garmdorlari ham sok bilan birgalikda albatta. Keyingi video roliklarda ko'rishguncha sog' salomat bo'linglar. Xayr hammalarga.